Deputatlikka nomzod vazirlar. O'zbekistonda 5 nafar vazir agar deputatlikka saylansa, lavozimidan voz kechish haqida ariza yozgan. Parij Olimpiadasi g'olibi Asadxo'ja Moydinxo'jayev prezident tomonidan sovg'a qilingan Tahoe avtomobilini shaharning markaziy ko'chalaridan birida 110 km/soat tezlikda boshqardi. Bu holat esa keng muhokamalarga sabab bo'lmoqda. O'zbekistonda eng og'ir ahvoldagi 1000 ta mahalla tanlab olinib, infratuzilmasi yaxshilanadi. Bu bo'yicha prezident qarorida belgilangan. Assalomu alaykum. Bugun yurtimiz hayotida sodir bo'lgan eng qaynoq va so'nggi yangiliklarni Daryo tafsilotida e'tiboringizga havola qilamiz. Studiyada Jahongir Murtazoyev. Xabaringiz bor, bu yilgi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari, xalq deputatlari, viloyat, tuman va shahar kengashlari deputatlari saylovi 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadi. Ayni vaqtda saylov oldi jarayonlari davom etmoqda. Ma'lum qilinishicha, deputatlikka nomzod qo'yganlar orasida vazirlar, hukumat vakillari hamda san'at sohasi xodimlari ham bor. Bildirilishicha, ayni paytda vazir lavozimida faoliyat yuritayotgan 5 nafar vazir agar deputatlikka saylansa, lavozimidan voz kechish haqida ariza yozgan. Egallab turgan lavozimdan voz kechish haqida ariza yozgan vazirlar: Adliya vaziri Akbar Toshqulov, Ekologiya va atrof-muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi vaziri Aziz Abduhakimov, Maktabgacha va maktab ta'limi vaziri Hilola Umarova, Madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekov, Raqamli texnologiyalar vaziri Sherzod Shermatov. Shular jumlasidan. Saylov kodeksining 72-chi moddasiga ko'ra, deputatlikka nomzodi ko'rsatilgan shaxsning o'z nomzodi tegishli bir mandatli saylov okrugida ovozga qo'yilishiga yoki partiya ro'yxatiga kiritilishiga rozi ekanligi, agarda u qonunchilik palatasi deputati etib saylangudek bo'lsa, egallab turgan lavozimdan bo'shash to'g'risidagi arizani yozadi. Shuningdek, siyosiy partiyaning parlament va mahalliy kengashlar deputatligiga qo'yilgan nomzodlar tarkibida Oliy Majlis Senati raisi Tanzila Norboyeva, Yoshlar ishlari agentligi direktori Alisher Sadullayev, Oila va xotin-qizlar qo'mitasi raisi Ozoda Parpiboyeva, Korrupsiyaga qarshi kurashish agentligi direktori Akmal Burhanovlar ham bor. Madaniyat va san'at vakillari ichidan Yodgor Sadiyev, Rano Shodiyeva, Gavhar Zokirova, Rano Zokirova hamda Dilnoza Kubayevalar ham deputatlikka o'z nomzodlarini qo'ygan. Ma'lumot uchun, Qonunchilik palatasi deputatlari o'z vakolatlari davrida ilmiy va pedagogik faoliyatdan tashqari haq to'lanadigan boshqa turdagi faoliyat bilan shug'ullanishlari mumkin emas. Qonunchilik palatasi deputatiga uning deputatlik faoliyati bilan bog'liq xarajatlar belgilangan tartibda qoplanadi. Parij Olimpiadasi g'olibi Asadxo'ja Moydinxo'jayev prezident tomonidan sovg'a qilingan Tahoe avtomobilini shahar hududida 110 km/soat tezlikda boshqargan. U ushbu holat aks etgan videoni o'zining Instagram sahifasiga joylagan va keyinchalik o'chirib yuborgan. Toshkent shahrida avtomobillar uchun cheklangan tezlik 60 km/soatni tashkil etadi. Mazkur video esa ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgach, sportchining sahifasidan o'chirib yuborilgan. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksiga ko'ra, sportchi belgilangan tezlikdan 50 km/soat tezroq yurgani uchun 3 million 60 ming so'm jarima to'lanishi kerak bo'ladi. Sportchi haydagan prezident sovg'asi yozuvli Tahoe avtomobili Olimpiada chempioni bo'lgani uchun sovg'a qilingandi. Asadxo'ja Moydinxo'jayev 71 kg bo'lgan vazn toifasida boks bo'yicha Parij Olimpiadasida oltin medalni qo'lga kiritgan. Bu uchun unga 200 ming AQSh dollari Tahoe avtomobili va 2 qavatli kotej ham sovg'a qilingan. O'zbekistonda aliment to'lovlari oshadi. Majburiy ijro byurosi bo'lim katta inspektori Hakimjon Ikromovga ko'ra, aliment undiruvi 2024 yil 1 sentyabrdan boshlab oshiriladi. Qarzdorning nafaqasiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha to'lanadigan aliment miqdori 15%ga. 1 oktyabrdan boshlab qarzdor pedagog xodimlarning ish haqqiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha to'lanadigan aliment miqdori ham 15%ga. Xususiy sektor va byudjet tashkilotlarida faoliyat yurituvchi qarzdorlarning ish haqqiga qaratilgan ijro hujjatlari bo'yicha to'lanadigan aliment miqdori esa 10%ga oshadi. Bundan tashqari, 2024 yil 1 oktyabrdan ishsiz aliment to'lovchilar tomonidan to'lanadigan aliment miqdori ham o'rtacha 10%ga oshadi. Ma'lumot uchun, agar aliment to'lovchi shaxs ishlamaydigan bo'lsa yoki uning ish haqqi va daromadlarini tasdiqlovchi hujjatlar taqdim qilinmagan bo'lsa, aliment qarzi undirilayotgan vaqtda O'zbekistondagi o'rtacha oylik ish haqqi miqdori bo'yicha hisoblab chiqiladi. 2024 yil 1 oktyabrdan boshlab mehnat haq to'lashning eng kam miqdori ham 10%ga oshirilib, 1 million 155 ming so'm etib belgilandi. O'zbekistondagi eng og'ir ahvoldagi 1000 ta mahalla tanlab olinib, infratuzilmasi yaxshilanadi.
Bu bo'yicha kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amalga oshirish bo'yicha prezident qarorida nazarda tutilgan. Ushbu dastur 1 noyabrgacha tasdiqlanadi. Shu bilan birga 2025 yil 1 yanvardan kambag'al oilalar farzandlarini davlat bog'chalariga imtiyoz asosida qabul qilish boshlanadi. Talabalar uchun ham yaxshi yangilik 2025-2026 o'quv yilidan davlat oliy ta'lim muassasalari talabalari turar joylardagi yashash xarajatlari davlat byudjetidan qoplab beriladi. Hujjat kambag'allikdan farovonlik sari dasturini amalga oshirish bo'yicha 1-navbatdagi chora-tadbirlarni o'z ichiga oladi. Bundan tashqari, Xalq banki, mikrokredit bank rahbarlarining xulosasi asosida kambag'al oilalarga noutbuk sotib olish uchun 5 yil muddatga 2 yil imtiyozli davr bilan garovsiz va foizsiz qarz ajratiladi. Tadbirkorlik faoliyatini boshlash uchun qiymati 30 million so'mgacha bo'lgan kichik ishlab chiqarish uskunalari, ko'chma do'konlar, motoreller, skuter va shu kabi boshqa asosiy vositalarni sotib olish uchun 5 yil muddatga bo'lib to'lash sharti bilan garovsiz va foizsiz qarz ajratiladi. Kecha 23 sentyabr kuni kambag'allikni qisqartirish yo'nalishida prezident qarori qabul qilindi. Hujjat bilan 1 dekabrdan Ijtimoiy himoya milliy agentligi tomonidan kambag'al oilalar reyestri shakllantirilishi nazarda tutilgan. Farg'onada voyaga yetmagan vaynerlarning otasi jazolandi. Ma'lum qilinishicha, yosh bolalar sevgi haqida videolar ishlagani uchun ularning otasi ma'muriy javobgarlikka tortilgan. Mana lichni shopirim bor demoqchi edim. Siz mani diyondagi bola ekansiz. Yo'g'e, siz o'zingiz nima ish qilasiz? Men Dubayga borganman. Holat yuzasidan viloyat ichki ishlar boshqarmasi, huquqbuzarliklar profilaktikasi boshqarmasi tomonidan tergovga qadar tekshiruv olib borildi. Ushbu bolalar ularning ota-onalari hamda videorolik tayyorlagan fuqaro shaxsiga oydinlik kiritilgan. Bunaqa bo'lishini bilmagandi, endi boshqa qaytarilmaydi. Yoshlik bo'libmiz endi. Shu bu ishimdan men afsusdaman. Qolganlarga maslahat beringlar endi. Hammadan uzr so'rayman. Shuningdek, bolalarning otasi bundan bexabar bo'lganini aytib, hammadan uzr so'radi. O'sha narsalardan biz bexabar qolib ketibmiz, biz ko'rmayapmiz. Shuning orqasidan hammalaringdan kechirim so'raymiz. Farzandlarimni o'zim nazorat ostiga olaman. Xudo xolasa bundan keyin ular ishlar qaytarilmaydi. Holat yuzasidan to'plangan hujjatlar o'rganib chiqilib, voyaga yetmagan shaxsning otasiga hamda videolarni tarqatgan shaxsga ma'muriy tartibda hujjatlar rasmiylashtirildi. Ertaga 25 sentyabr kuni O'zbekistonning 2 viloyatida yomg'ir yog'ishi kutilmoqda. O'zgidromet chorshanba kuni uchun ob-havo prognozini e'lon qildi. Unga ko'ra, mamlakatimizning aksar hududlarida havo biroz bulutli bo'ladi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol sharqdan 7-12 metr sekund tezlikda esadi. Prognozlarga ko'ra, haftaning 2 yarmida respublika hududiga Kaspiy dengiz hududlaridan biroz salqin va nisbatan nam havo kirib kelishi kutilmoqda. Harorat kechasi 13-18 daraja, kunduzi 27-32 daraja atrofida bo'lishi kutilmoqda. Eng xolis va tezkor yangiliklarni Daryo tafsiloti orqali kuzatishda davom eting. Xayr-salomat bo'ling.